O çünkü hamma sirlarini biladi. Zafardek tuban kimsalarının joyi qamoqda. Kulib qarashing kerak. Men seni qaynopang bo'laman. Uning ustiga ishlarim boshimdan oshib yotibdi. O'zlaring hal qillaring. Institutda o'qigani bilan hech aqli o'sib qolmasa ekan. Uyimdan ketmasang janjal ko'taraman. Tug'ilganingga pushaymon bo'lasan. Bolta ko'tarib chopib tashlaysan. Sendan faqat shunaqa ishlarni kutsa bo'ladi. Xavotir olma. Men hamma ehtiyotlarimni o'ylab qo'yganman. Bilasan, g'ibat tez tarqaladigan narsa. Aniq menga yetib kelgunicha rosa ishirishadi. Ota-onam aralashtirmang. Ko'rinishim qalay? Opasi? Ikkala qo'lingni keng yoysan, qo'rqchiga o'xshaysan. Nima, siz Zaharingiz doim yoningizda olib yurasizmi? Yo'q. Lekin ovora bo'lmang, baribir kayfiyatimni tushira olmaysiz. Chunki erim kelyapti. Men uni har kuni shunday yasan-tusan qilib kutib olaman. Qo'rqqaringdan shunday qilasan. Er ham odam. Uni qadriga yetish kerak. Sizga bunaqa gaplar begona-ku. Chunki siz eringizni qadriga yetmagansiz. Sen qadriga yetayotganingni ko'ryapmiz. Lekin bu uzoqqa cho'zilmaydi. Chunki men o'zimga tegishli qismini sotishga qaror qilib oldim. Sotaman va ketaman, sizlardan qutulaman. Nimaga sotarkansiz, sota olmaysiz. Chunki men bunga yo'l qo'ymayman. Seni nima ishing bor, qizaloq? Nimaga hamma narsaga qo'shilasan? Ana, ana. Erim keldi. Erim keldi. Mazza qilib yasha. Odil aka. Assalomu alaykum jonim, yaxshi keldingizmi? Yaxshi kelyapsizmi Odil aka? Tort qo'lingni. Yo'q. Yomon kelyapman. Qanaqasi yaxshi kelishim mumkin? A? Sevara, jahlimi shunaqangi chiqaryapsan-ki? Yo o'zimga bir narsa qilishim kerak. Yoki hamma joyga o't qo'yishim kerak. Guli aytdi. Uyni o'ziga tegishli qismini sotmoqchi ekan. Sotsa sotaversin. U bilan sen ishing bo'lmasin. Sen o'zingni bil. Qilayotgan ishlaringni o'ylab ko'rchi. Ishim boshimdan oshib yotibdi axir. Har tomonlama muammo bor. Seni bu qilig'ing o'lganning ustiga tepgan bo'lyapti, Sevara. Men ikkalamizga yaxshi bo'lsin deyapman. Hech qanaqa yaxshi bo'lmaydi. Endi seni bu uydan sudrab olib chiqishim kerakmi? Homiladorman deb istagan ishimni qilaman deb o'ylayapsanmi? Adashasan. Sizga nima bo'ldi, Odil aka? Aslida senga nima bo'ldi? Men odilman, odil. Hamma havas qiladigan ishbilarmon odamman. Qo'limda qancha odamlar ishlayapti. Hammasi bir og'iz so'zimga qarab turibdi. Uyimda esa bitta ayolimga gapimni o'tkaza olmayapman. Chunki u homilador. Mana shu narsa meni to'xtatib turibdi. Ey. Men baribir bu uyda siz bilan yashayman. Hech qayerga ketmayman. Sevara. Ey, jinursan hammangni. Ko'ramas. Ertaga yaxshi uydan ketaylik deb yalinasan. Yaramas. Yo'q, buray. O'zim uyimga kirgim kelmay qoldi. Ey, o'lib ketlaring. Nima bo'lsang bo'llaring. Ey. Bu nima senda?
Ey Xudoyim. Ha? Xizmatkor? Nimaga menga bunaqa qarayapsan? Laylo? Sendan iltimos, og'zingga erk berma. Sovchilik kelyapti deb quvonmagin. Turmushga chiqqandan keyin ko'ramiz ahvolingni. Sendan so'rab o'tirmayman, bildingmi? Bilib-bilib ishingni qil. Ha, demak, kech tushadi. Keladigan sovchi shu paytgacha kelgan bo'lardi. Ko'chaga chiqib qaradim. Hech kim ham qorasi ko'rinmadi. Meni hayotim bilan sen ishing bo'lmasin. Tushundingmi? Hamma narsa hal bo'lgan. Yigitim katta to'y qiladi. Bu to'yni ko'rib alamingdan o'zingni bir narsa qilib qo'ymagin. Yo'q odam, qana qilib to'y qiladi? Mayli, kutaylikchi. Og'zimni bir ochib qo'ychi. Qanaqa to'y bo'lar ekan? Ha? Tushunmadim, kelin poshsha. Bu nima deganingiz? Siz hali meni qizlarim bilan bidir-bidir qilib gap talashib o'tiribsizmi? Oyi, to'p bo'lgani menman. Meni ko'rdi deguncha chaqib oladi. Qali ko'rasan, seni hech kim olmaydi dedi. Qari qiz bo'lib o'tib ketasan dedi. Hoy! Shunaqa dedingizmi? Hali shunaqami? Yo'q, oyijon. Nimaga unaqa deyman? Siz hali meni qizimni baxtli bo'lishiga ishonmayapsizmi? Kim biladi hali? Hali folbin yurib, meni qizlarimni siq-sovuq ham qilib yurgandirsiz, a? Sizni qo'lingizdan hamma narsa keladi. Birovni baxtini buzguncha, o'zingizni baxtingizni o'ylasangiz bo'lardi. Siz hali bu xonadonga kelib, tup qo'yib, palak yozdim deb o'ylayapsizmi? Oyijon, biz qizingiz bilan kursdoshmiz. Yaqin olib gapirdim, xolos. Lekin unaqa yomon gapirganim yo'q. Chayonga o'xshab chiqqaningizni o'z quloqlarim bilan eshitdim-ku. Hali kelganingizga hech qancha bo'lmasdan, qalitdan qizlarimga hujum ko'tdingizmi, a? Eringizga ishonayotgan bo'lsangiz, adashasiz. U hech qachon sizni yoningizga olmaydi. Albatta onasini va singillarini tanlaydi. Sen baxtliman desang adashasan. Agar akam uylanmaganida senga hech kim uylanmasdi. Tushundingmi? Hamma ishlaringiz qabul dizmi? Ha. Tez boring, boshqa ishlaringizni qiling. Bo'ling. Laylo. Yashama gör. Tilini chiqib qolgandi-chi buni? Sen xafa bo'lmagin, xo'p qizim. Xo'p. Menga qara. O'zi sovchilar rostdan keladimi? Soat qara necha bo'ldi? Kelish kerak edi, oyijon. Kelib qoladi. Ha, tinchlikmi o'zi? Chaqirdingiz? Ha, chaqirdim. Biron bir rejalaringiz bormi? Nima demoqchisiz? Uydagi shaytonni ehtiyot qilgin, uni ko'ngliga qaragin demoqchimisiz? Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Uni ko'ngliga qarasak, seni ko'nglinga kim qaraydi? Hozir menga qaraganingda ko'zlaringda bir narsani angladim. Odil aka, bu nima ahvol? Degan savolni. To'g'ri aytibsiz. Sizday odamga bunday yashash yarashmaydi. Qanaqa olijanob inson edingiz deb o'ylayapsan. Lekin ayta olmayapsan. Ula agar seni ko'zlaringga qarashgan uyalyapman. Odam qilayotgan ishidan uyalmasligi kerak. Meni qilgan ishim aqlga sig'maydi, Guli. Guli, iltimos menga yordam ber. U mana shu uydan ketsin. Men ketkiza olmayapman.
Men ham ketkiz olmayapman. Boshqa yo'llarga o'xshaganimda shu vaqtgacha biror narsa qilib qo'yardim. Bilaman, oliy janob ayolsan. Shuning uchun ham seni yaxshi ko'raman. Xo'sh, ayting, qanday yordam berishim kerak? Guli, ikimiz birgalashib o'zimizni yaqinroq tutsak, u rashkdan tamom bo'ladi. Bu yerda yashasak, Odil akam yana Guliga qaytib boradi deb o'ylaydi. Va chiqib ketadi. Meni ham olib ketadi. Senga va'da beraman, Guli. Ahmoqona rejami. Guli, senga va'da beraman. Birinchi qiladigan ishim sudga borib, uyni hammasini seni nomingga o'tkazib beraman, Guli. Nima? Taklifimga rozi bo'lsin deb o'zimni uyimni o'zimga pora qilib bermoqchimisiz? Yo'q. Uni qo'ylama. Seni yoningda ayblarim juda ham ko'p. Hech bo'lmasa bittasidan qutulay, iltimos. Guli. Senga teginishga ham uyalyapman. Guli. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Menga qara. Qani sovchilaring? Rostdan ham qorasin ko'rsatmayapti-ku. Kelishadi oyijon, kelishadi. Menimcha kechqurun kelishsa kerak. Hech zamonda kechqurun ham sovch keladimi? Ishqilib, biror muammosi yo'qmi? Yo'q, oyijon. Muammo yo'q. Sen qiz, ichingdagini aytmayapsan. Bir narsani mendan yashiryapsan. Sizdan hech nimani yashirganim yo'q, oyijon. Keyin kelinga namcha sakrisan? Eshitganlar, ko'rganlar nima deb o'ylaydi? Qolaversa, kelin ertaga mahallaga chiqib, nog'ora qilib cholsa, o'zi uyimizga sovchilar kelmay yotibdi. Yana undan battar yo'lamay qo'yishadi. Oyi, go'zal o'zi avvaldan meni ko'rolmasdi. Har doim ustimdan kulardi. Institutda ham meni hammaga yomonlab yurardi. Bular bo'lmas g'ibatlar to'qiydi, oyijon. Oyijon, bu keliningizdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ha, aytgancha. Dadasining ham ikkita xotini bor, oyijon. Voy bo. Rossa kelinni o'rganibsan-ku, a? Bo'ldi. Seni ishing bo'lmasin. Mayda chuyda gaplarga aralashma. Undan ko'ra, sovchilar nima bo'ldi, shuni aniqla. Xo'p, oyijon. Xo'p. Tovba qildim. Surishtirgan narsasi nechi buni? Nimaga bunaqa qilyapsiz, a? Sizlardan so'rayapman. Bu yerda nima qilyapsizlar? Nima ishing bor? Gaplashib turgandik. Ha, aytgancha, Farhod bilan ayoli Lobarxon bor-u? Shular senga salom aytib olishdi. Va, salom aytib qo'ying, chet eldan qachon qaytishibdi? O'tgan hafta qaytishdi. Qachon oilaga o'tiramiz deyishyapti. Voy, yaxshi bo'lar edi. Sizlarni sog'indik deyishyapti. Ozgina muammolarim bor. Shularni hal qilib olay, keyin Guli bilan boramiz dedim. Yaxshi etibsiz. Juda ham yaxshi oila de, havosim keladi. Ha, gapirma. Esizdami? Oilaviy bir-birimizga har doim bordi-keldi qiladi.
Ketilga borganimizcha. Ha, bularni unutib bo'larmidi? Stop! Avtobus bekatiga yetib keldi. Bo'ldi, to'xtaylar endi. O'zi sizlar nega bunaqa turibsizlar? Nimaga gaplashyapsiz Odil aka bu xotin bilan? Ya, Odiljon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz? Rahmat aka. Bu qiz kim? Bu qizni tanimayapman. Gulini singlisi kelgan ekan. Ha, yaxshi, yaxshi. Gaplashib turibmiz toza havoda. Aka, kiring, ichkariga choy ichamiz. Rahmat. O'zingizlar ham o'tinglar, Odiljon. Xo'p, xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Yaxshi odam ha? Ha, juda ham yaxshi odam. Odil aka, sizni tushunmadim, singlisi deb meni nazarda tutyapsizmi? Ha? Nima? Xotinim deyishim kerakmidi? Axir men mahallada sharmanda bo'laman-ku. Hoziroq chaqirasiz, xotinim deysiz. Menga qara. Sen uyimga egalik qilding. Endi esa mahallani obro'siga egalik qilmoqchimisan, chuchvarani xom sanabsan. Odil aka, men sizga tushunmadim. Nega o'zi siz tashqarida bu xotin bilan turibsiz, a? O'ylab qarasam, uydan mana shu tashqari yaxshi ekan. Shu yerdan ketaversam ham bo'ladi, onasi. Nima deysan? Odil aka, men sizni kelishingiz uchun qanaqa tayyorgarlik ko'rdim. Ha, rahmat, ko'rdim. Qanaqa tayyorgarlik ko'rganingiz? Uyning devorlari ancha eskiribdi. Bir yaxshilab remont qilishimiz kerak. To'g'ri aytasan. Ha. Bahorga chiqib bir remont qilar ekanmiz-da. Tushunmadim. Men kimga gapiryapman o'zi, Odil aka? Ha, men ichkariga kira qolay. Ishimni qilaman. Sovqotib qolmang. Xo'p, onasi. Odil aka, siz nima qilyapsiz o'zi? Qani gapirchi? Nima qilayotgan ekanman? Katta joyni olib bering deding, olib berdim. Sen bo'lsa, bu yerga kelyapsan. Odil aka, siz bu yerga Gulchehrani olib chiqib olib, nimalarni gaplashdingiz? Nimani gapiryapsiz? Nima? Gapirmayman. Bitta uyda yashaganimizdan keyin gapiraman-da. Bo'pti. Odil aka! Yig'layapsizmi, Keniya? Go'zal opa, yig'lamang. Ha, Layli. Nimadir kerakmi? Qorningiz ochmadimi? Yo'q, menga hech narsa kerak emas. Xonaga kirib ketayotganingizni ko'rdim. Ahvolingiz yaxshimi? Sizni kimdir xafa qildimi? Yo'q, hammasi joyida. Hech kim xafa qilgani yo'q. Opam yoki oyim nimadir dedilarmi? Ulardan xafa emasman. O'zim shunchaki xonaga kirgandim, nimadir olmoqchi edim. Esimdan chiqib qoldi. Nima edi? Go'zal opa, bilaman. Oyim qattiq qo'lli, lekin juda ham mehribonlar. Sizni juda ham ko'p maqtaydilar. Xudoga shukr, shunaqa kelinni yaxshisini oldim deb har kuni sizni maqtaydilar. Yaxshi. Opam bilan avvaldan kelishmas ekansizlar. Opam ham yaxshi qiz, lekin ozgina jizzakiroq. Iltimos, ulardan xafa bo'lmang. Layli, ulardan umuman xafa emasman. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman, Kenejon. Bilasizmi?
sizga juda ham havas qilaman. Sizga o'xshagan chiroyli kelin bo'lishni xohlayman. Rahmat Layli. Iloyim niyatingizga yeting. Rahmat. Yuring, men sizga yordam beraman. Nima ish bo'lsa mana menga ayting, o'zim yordam beraman. Kenayjon, xo'p. Faqat yig'lamang, Kenayjon. Bo'pti, ketdik, yuring. Ketdik. Ey, to'xtang, bu yerga o'tirmang. Hey. Bu yerga o'tiring. Bu nima deganing? Bu yerdan u yog'i gulliniki. Ey. Tavba qildim. O'zimni uyimda o'tiribman, hech narsa qilmaydi. U yoqda ham, bu yoqda ham haqqim bor. Axir o'zimni uyim-ku. Ha. Uy yaxshi tinchlik ekan. Men kelgunimcha ikkalang bir-biringni nimadir qilib qo'yasanmi deb qo'rqqandim. Hozircha yaxshi. Agar vaziyat shunaqa davom etsa, men o'zimga javob bera olmay qolaman. Nima, sizlar Tixonga gaplashib yuribsizlarmi deyman-a? Bu gaplarni qayerdan olasan? Guli. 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 Onasi. Nimaga uni chaqiryapsiz? Ishim bor. Nima ishingiz bo'lsa ayting, men o'zim qilaman. Mana Odil aka, achchiqqina kofe. Olin. Rahmat. Arzimaydi. Menga qara. Go'zal, yaxshimikan-a? Qara. Quda bo'lib xabar ham olgani bormadiga. Yaxshi ekan, gaplashib turibman. Qani, unda yur, hozir borib ko'rib kelamiz. Nima deysan? Voy. Yo'q, istagan paytda bora olmaymiz. Yo'q. Nimaga bora olmaymiz? Axir o'zimizni qizimiz bo'lsa. Lekin ona qizimni juda ham sog'indim-da. Endi uni uyi boshqa. Boshqa ota-onasi eri bor. Endi o'sha yer xo'jayin. Qara. Qiz bizniki-yu, lekin boshqalar xo'jayin bo'ladi-da. Bu qanaqa adolatsizlik bo'ldi-yu. Ish qilib ona qizimni hech kim xafa qilmayaptimi-kina? Voy. Qiziq gaplarni gapirasiz. Kim xafa qiladi? Ha, mayli, mayli. Unda tinch bo'lsa bo'ldi. Guli, lekin ertangdan borib ko'rib kelmasak bo'lmaydi. Mayli, go'zalga ketaman. Siz vaqtingizga qarab borib kelamiz. Ha, endi bitta uyda yashaymiz. Ko'nikishimiz kerak. Bir-birimizdan iltimos qilamiz. Gina qilmasligimiz kerak. Ha. Guli. Shu desang. Anchadan beri oshiymadim. Oshimni sog'indingizmi? Oshingni sog'indim. Bir osh qilmaysanmi? Xo'p. Tushunmadim. Odil aka, siz nimalar deb gaplashyapsiz? Qanaqa osh? Iya. Guli oshni o'rmalatib yuboradi. Sen ham bir yeb ko'rasan. Men ham osh qilish yaxshi bilaman. O'zim sizga osh qilib beraman. Qo'ysang-chi. Qo'lingdan kelmaydigan ishga chiranma. Ha, ekancha. Osh uchun hamma narsa bormi? Yoki g'irlab bozorga tushib chiqaymi, ha? Nima deysan? Yo'q, hamma narsa bor. Yetarlimi? Ha, unda yaxshi. Meni osh yegim kelmayapti. Osh yesam ko'nglim ayniydi. Bu uyda hech qanaqa osh qilinmaydi. Oyimcha, menga qara, sendan so'rab qilishim kerakmi? Men yo'q dedim. Odil aka, yuring, sizda gapim bor. Yuring. Yo'q. Meni ko'chada qiladigan ishlarim bor. Mayli, uzr. Men ketishim kerak. 1-2 soatlardan keyin qaytaman. Bo'pti, Guli. Unda osh tayyorlab qo'yarsan-a? Odil aka. Mayli. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p.
Sen, namıcı özünü mehribon qilib ko'rsatasan, ha? Men o'zimni mehribon qilib ko'rsatganim yo'q. Unga sen mehrin yetadi. Meni oshim negiz kelyapti, juda ham sog'inibdi. Faqat seni atalayni yeb yurmaydi-ku. Hoy megajin, og'zingga qarab gapir. O'zini bos. Meni atala dedim-a? Hali qarab turgin. Uyingni atalasin chiqaraman. Rossa suyungandim. Suyunmasam bo'larkan. O'zimga o'zimni ko'zim tegdimi deyman. Mana sovchilar ham kelmadi. Ey xudo. Shu qizimni baxti tezroq ochilsa edi. Yoki rostanam polbim molbinga borsam ekan. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Nima bo'ldi oyi? Tinchlikmi? Bugun keliningiz yana nimadir hunar ko'rsatdimi? Shu kelinni dastidan dot. Kecha kelgan kelin uyimga ega chiqib o'tiribdi. O'zimni uyimda o'zim beganaman. Bu kelin meni uyga sig'dirmaydi. Ertaga ko'chaga haydab borishi ham aniq. Nima sen? Ustimdan kulish uchun uylanganmiding, a? Yo'q, oyi. Nima bo'ldi? Bunda tushuntiring-chi. Keliningiz nima? Ovqat qilib bermadimi? Yo, Layloga bermasdan o'zi yeb qo'ydimi? Ha? Yeb qo'ydi. Xotining tarbiyasiz, tushundingmi? Endi tarbiyasi bo'lmasa, o'zingiz tarbiyalaysiz-da, oyi. Keyin xotining tug'mas. Yo, oyi. Bu gapni qayerdan oldingiz? Axir uylanganimga hali bir oy ham bo'lmadi-yu. Nima qipti? Ha? Ana, Sharofatxonning kelini. Bir oydayoq homilador edi. Mendan suyunchi olganiga 10 kun bo'ldi. Obbo. Ko'chaga chiqsam, darro xotinlar oldimga yugurib keladi. Yangilik bormi deb. Oyi, yo'q, aytmaymiz deng. Yangilik yo'q deng. Mahallada bosh ko'tara olmay qoldim. Nimaga? Qo'liga chiqib og'zini boricha baqiradimi ey? Mahalladagilar nima deydi? Nafisa xonning kelini tutib olib uryapti, deyishadimi? Astag'firulloh. Qayerdan topishadi ya bunaqa gapni? Shamol bo'lmasa, daraxtni uch qimillamaydi. Kim biladi? Yaqinda rostdan ham meni urar? Oyi, birdan fantaziyasi ishlab ketdimi? Hozir go'zalni chaqiraman. Go'zal. Go'zal. Go'zal deyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sen kimsan endi? Bu uyga nega kirding? Tushunmadim. O'yingiz kimsiz? Bu uy egasi menman. Bu meni uyim. Sen omon bo'lsang kerak-a, to'g'rimi? Ha, omonman. Yomonga yomonman. O'tgan safar ham bosh zaynanib uyimizga kelib qolgandingiz-a? Esla olmayman. Omon. Buncha chiroyli bo'lasan-a? Sochlaring ham zo'r prichoska qilsan-a? Qoshlaringning qalinligini qara. Maktabda qizlar orqangdan qolmasa kerak-a? Yo'q, menga bilinmaydi. Omon, assalomu alaykum, oyijon. Jonim bolam, mana. Uyga kir, kiyimlaringni almashtir. Senga choy tayyorlayman. Oyi, bu ayol kim? Menmi? Men dadangni? Dadangni uzoq qarindoshi bo'ladi.
o'gay ammasini qizi bolam. Dadamma o'gay ammasi bormi? O'g'lim. Ha, bir paytlar ko'chada qolgan o'gay ammasi bor edi. Uy joy yo'q. Dadingni bilasan-ku, Rahimdil hammani uyga olib kelib boqadi. Yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Men ham xursandman, yigitcha. Bor. Xo'p. Kira qopla. Menga qara. O'g'limga ortiqcha gap gapirsang, tamom bo'lasan, tushundingmi? U baribir biladi. O'zing sharmanda bo'lganing qoladi. Xayf senga. Bular nimadirni payda yurishibdi. Hali ham menga ko'rsatib qo'yaman. Hali uyingni ostin-ustin qilaman. Hozir mazza qilaman, ko'rasan. Hozir. Voy. Yaxshi keldingizmi? Ha. Tinchlikmi? Sen hali onam murmoqchi bo'lganmisan? Nima? Yo'q, unaqa qo'rqinchli gaplarni gapirmang. Artistlik qilma bu yoqda. Oyim hech qachon meni aldamaydi. Yolg'on gapirmaydi. Toppa-to'g'ri, yasha o'g'lim. Sen aqlingni yig'ib ol, go'zal. Bo'lmasam mendan ko'rasan. Bilib qo'y, onam men uchun doim birinchi bo'lgan. Eshityapsanmi, birinchi bo'lgan. Singillaring ham o'g'lim. Toppa-to'g'ri, singillarim ham. Sen undan keyin turasan. Ha, xolang, ammang, tog'ang. Ular ham bor. Xullas, sen oxirgi o'rinda turasan. Toppa to'g'ri. Yashavar o'g'lim. Hoziroq onamdan uzr so'raysan. Kerak bo'lsa, oyoqlariga tizza cho'kib kechirim so'raysan. Tushundingmi? Oy jon, meni kechiring, iltimos. Boshqa qaytarilmaydi. Mayli. Kechirishga harakat qilaman. Sen bir kun uyda qolsang, xotiningni asl basharasini o'shanda ko'rasan. Shuni asl basharasini ko'rish uchun ham ertaga uyda qolaman. Sen bor, ishlaringni qil. Sen bilan alohida gaplashaman. Qalay oyi, bopladimmi? Nima bo'ldi? Senga borganimda tushuntirib beraman. Hozir zarur ishlarim bor. Qanaqa ish? Tinchlikmish qil. Tinchlik. Senga borganda aytaman, deyapman. Odil akamni uyiga keldim. Shu yerda yashayapman. U yerda kundoshing yashardi-ku. U ketmadimi? Yo'q, o'sha bilan yashayapman. Voy. Bo'ldi qilgin, Oygul. Birga yashayapman deysanmi? Voy to'ba. Bo'pti, Oygul, meni o'chiryapman. Keyin ko'rishamiz, xo'p, mayli. Bo'pti. Kimga ma'lumot beryapsan, Sevara? Dugonamga. Aytganday, o'g'lingiz keldi. Qo'sh. Ana va Gulchehra meni. Dadangni o'gay ammasini qizi dedi. Boshqa nima desin? Ha? Qotini desinmi? Sevara. Mana shu hovlining o'rtasiga chiqib, ustimdan benzin quyib yoqib yuborgim kelyapti. Sen bilan xuddi jahannamda yashagandek bo'lyapman. Na yeganimda, na ichganimda halovat yo'q. Namuncha nolisiz, Odil aka. Shukr qiling, menda xotiningiz bor. Shukr qilyapman. Ba'zida qo'llarimni ko'tarib baqirgim kelyapti. Menga qara, hammasiga chidayapman. Bilasanmi, buni birgina sababi qorningdagi bola uchun chidayapman. Keyin o'g'lim oldida rostdan ham o'zingni qarindoshimizdek tut. Tushundingmi? Toba. Namuncha bular meni yomon ko'rishadi? Xursand bo'ldim, o'g'lim. Ko'zlarimga yosh kelib ketdi-ya.
Bo'larkan u, munda erkak bo'lsa odam. Oyi, qachongacha mana shu keng uyni qaynonasi bo'lib o'tirasiz? Sizga yarashmayapti uyda o'tirish. Siz ishbilarmon, tadbirkor ayolsiz. Mana, sen ishlayapsan-ku, shuni o'zi yetadi. Oy, shu qon bo'lsa ham ko'tarilish shekilli. Ozgina dam olaman. Bo'pti, ovqatlanib ol. Bo'pti, oyi, hozir. Uf. Oli. Assalomu alaykum, dadajon. Iye, va alaykum assalom. Ke bola? Yaxshimisiz? Qalaysan? Yaxshimisan? Zo'rman. O'zingiz qalaysiz? Ha, yaxshi. Sizni oxirgi paytlar deyarli ko'rmayapman. Bundan keyin har kuni tez-tez ko'rib turasan. Dadang to'g'ri aytibdilar. Endi har kun ko'rishasizlar. Men ham shu yerda sizlar bilan yashayman. U yo'qlarga ham qiyin-da, dada. Okay, ammasi qizini aytyapman. Ha, o'g'lim, nimasini aytasan? Bularga juda ham qiyin. Lekin yordam berish kerak. To'g'ri, yordam berish kerak. Biz uyda qachongacha yashamoqchisiz? Sizlar bilan butun umr yashayman. Hazırlaştı, oğlum. 2-3 gün kaladı. Keyin birar bir kvartira olamız. Arzon kvartiralarım ko'p. Sen bu bilan boshingni qotirma. Qopma? Ana, onang ham chiqdi. Ota bola, nimalar haqida gaplashyapsizlar? Qani, onasi bu yoqqa o'tirchi. Dasturxon atrofida oilaviy o'tirmaganimizga ancha bo'pti. To'g'ri aytasiz. Uch kishi qoldik, opam turmushga chiqdi. Nima ovqatingiz, oyi? Bolam, tayyorlamoqchi edim, hali pishirganim yo'q. Dadajon, vaqtingiz bormi? Ha, albatta. Unda oilaviy biror bir restoranga boraylik. Birga ovqatlanardik-da. Mana bu opamga ham biror bir narsa olib kelardik. Ha, nima desam ekan? Oilaviy dedingmi? Mayli, bu taklif menga yoqdi. Men zo'r joylarni bilaman. O'zim sizlarni olib boraman. Qorningiz ochmi?